maktab bu bilim maskani unga ilk qadam qo'ygan jojji o'quvchilarga ustoz atalmish bir buyuk inson ta'lim va tarbiya beradi eliqala tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli oltmish ikkinchi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabiga ikki ming yigirma ikkinchi ikki ming yigirma uchinchi o'quv yilida birinchi sinfga jami o'n yetti nafar o'quvchi qabul qilindi ularga maktabning malakali o'qituvchilaridan biri nilufar shukurullayeva ta'lim tarbiya berib ularning ilk savodlarini chiqarishdi nilifar shukurullayeva ko'p yillar davomida maktab ostonasiga ilk qadamini qo'ygan birinchi sinf o'quvchilarga ta'lim tarbiya berib ularning to'rtinchi sinfgacha bilimini yanada oshirib katta sinfga qadam qo'yishiga tayyorlab kelayotgan o'qituvchilardandir bu yil ham birinchi sinf o'quvchilarini qabul qilib ularga to'rt oy ichida alifbi kitobini to'liq o'rgatib yozishga o'qishga o'rgatdi shu munosabat bilan bugun ularning savodxonlik bayrami ham nishonlandi tuman madaniyat markaziga o'qituvchilar bilan vatan va baxtli bolalik madh etgan kuy qo'shiqlar bilan kirib kelgan o'quvchi bolajonlarni bayram bilan xalq ta'limi bo'limi mas'ullari va maktab ma'muriyati chin dildan tabrikladilar o'quvchilarning ota onalari farzandlarining o'qituvchisiga minnatdorchilik bildirdilar shundan so'ng birinchi sinf o'quvchi bolajonlari alifbi kitobi orqali o'rgangan harflarga mos tarzda she'rlar aytib bilimlarini namoyon qilishdi iste'dodli yoshlar tomonidan ijro qilingan milliy va zamonaviy kuy qo'shiqlar hamda ularga ajoyib raqslar barchaga bayramona kayfiyati baxsh qildi o'quvchilarning har bir chiqishida ularning olgan ta'lim tarbiyasi namoyon bo'ldi shu o'rinda aytib o'tish joizki o'quvchining qanchalik bilimi yaxshiligi uning ustozi bergan ta'lim tarbiyasining yaqqol ko'rinishidir bugun o'quvchilar ustozi bergan bilimlarini namoyon qila olishdi tadbirga alifbe va ona tili o'qish kitoblari timsollarida ham qahramonlar tashrif buyurishib bolajonlarning o'qishga bo'lgan mana shunday qiziqishlarni yanada oshirgan bo'lsa ne ajab yangi yil bayrami arafasida o'tkazilayotgan bu kabi savodxonlik <imitation> bayramlari tumandagi boshqa umumiy o'rta ta'lim maktablarida ham davom etmoqdasanyat boyi ezgulikaro